Kredit xalqni rivojlantiradimi? Yo'q. Davlatlarga qarang, ularni qanday boshqarishadi, ularga qarz berishadi. Davlat bu pullarni banklarga yo'naltiradi. Banklar kimga beradi? Xalqqa. Moliyaviy savodxonligi past xalq bu pullarni hech qachon investitsiya, biznes ishlab chiqarishga emas, aksincha maishiy texnika, to'y, mashina, jihozlar, qiymat tushadigan narsalarga sarflaydi. Natijada hamma qarzdor, pul zanjiri pastdan yuqoriga qarab ketadi. Davlat avtomatik boshqariladi. Bizdagi banklar eski model, markaziy bankdan 14% dan ol, 20%, 30% ga xalqqa ber. Yagona daromad manbai kredit foizi. Nega ular fond, IPO, asset management qilishmaydi? Chunki bizda katta kompaniyalar yo'q, IPO yo'q, bozor rivojlanmagan, kadrlar yo'q. Pul qayerga ketmoqda? Biz kredit olib boshqa davlatlardan telefon, mashina, televizor va boshqa narsalarni sotib olyapmiz. Pul tashqariga chiqib ketyapti. Bizda esa ishlab chiqaruvchi kompaniya yo'q, investor yo'q. Amerikaga qarang, Apple, Nvidia, Microsoft, odamlar pullari bilan o'smoqda. Kompaniyalar boyimoqda, odamlar ham ulardan foyda olyapti. Bizchi savodimiz bo'lmasa, ilm olmasak, unisi bunay qilmayapti, bunisi bunay qilmayapti deb o'tirsak, hech narsa o'zgarmayapti. Trillion pul bermaydimi? Xalq uni qanday boshqarishni bilmasa, hech narsa o'zgarmaydi. Davlat o'sishi uchun xalq ilmli bo'lishi kerak. Da, bizni bundan chalg'itishyapti, chunki boshqa insonlarga, boshqa davlatlarga bu невыгодно, ularga bu narsa yoqmaydi. Rivojlanmasak, boshqa davlatlarga borib, boshqalarga ishlaymiz va kredit yopib yuramiz. Shu uchun ilm oling deyman, asabiylashib gapiraman, chunki haqiqatni ko'rib o'tiribman. Moliyaviy savodxon bo'lmasangiz, hech narsani o'zgartira olmaymiz. Yeah, drinking dope, turn me to